Davron, Ha. qiz bolani mani ko'taradi deb o'ylash g'alati yoki norm? Вообще g'alati. Qiz bola ojiz bo'lsa. O'z kasbi bilan inson kimgadir tahdid qilishi g'alatimi yoki normmi? G'alati. Man doktorman u. Qatin yoryapti. Ko'chada o'zidan o'zi kiyimsiz ketgisi kelib qolsa odammi g'alatimi yoki normmi? O'zidan o'zi kiyimsiz ketgisi kelsa, вообще g'alati, to'g'risi. Mana yarim, san yarming boru, xuddi shunaqa yarmidek keladigan odamga o'zini ishonib topshirish g'alati yoki norm? G'alati. Oy, man yarmimdagi odam mani ko'tara olmaydi-yu. Trend bahona kimnidir juda yomon so'kish g'alati yoki norm? G'alati, вообще g'alati. Oyim bilan telefonda gaplashib o'tirdik, man so'kinib, keyin mani so'kdinglar, nima o'sha? Bitta o'g'il bola bilan birga yotganda boshqalarni yonida zapal bo'lish g'alati yoki norm? Вообще g'alati, kalla bor. Ko'rpacha ovoz bilan boshqalarni qiynash g'alati yoki norm? G'alati. Ko'chada o'zidan o'zi boshqacha til yaratib, o'sha tilda gapirib ketish g'alatimi, normmi? G'alati, вообще g'alati. Tashlab yurma mani. Hermes. Yaqin insonlardan yashirib, дубайский shokolad yeyish g'alati yoki norm? G'alati. O'g'il bola o'rtoqga pulim bir tiyin ham yo'q deb turib, qiz bola o'rtoqga shirin shirin ovqatlar berish g'alati yoki norm? G'alati, вообще g'alati. Qaysi kalla bilan, o мужик. Odam gavjum bo'ladigan joyda gey sifat qiluvlar qilishi o'rtog'i bilan g'alati yoki norm? G'alati. Ko'z o'zidan o'zi ko'rmay, inson ko'r bo'lib qolishi g'alati yoki norm? G'alati. O'zidan o'zi borib bitta insonni basharasiga qilishi g'alati yoki norm? Вообще g'alati. O'zbek insonini yaponlarga o'xshatib qo'yish g'alati yoki norm? G'alati, вообще g'alati. Shunchaki bitta ayolni ishsiz qoldirish g'alati yoki norm? G'alati, вообще g'alati. Do'stga judayam yomon nazarda qarash g'alatimi yoki normmi? G'alati. Metroda agar biror bir odam krossovkani bitta ko'radiganda yechib ko'rsatishi g'alati yoki norm? Вообще g'alati, to'g'risi. O'zidan o'zi inson o'zini ko'rlardek tutishi g'alati yoki norm? G'alati. Inson tilidan o'zidan o'zi smurf tiliga o'tib gapirib ketish g'alati yoki norm?